Umuman olganda amerikalik borsa haqiqiy gangster bo'lib, u hech kimdan qo'rqmaydi. Chunki u uzunligi 5 santimetr bo'lgan ulkan tishlar va uzun tirnoqlar bilan qurollangan. U odatda kichik kemiruvchilarni yong'oq kabi chaqib ham tashlaydi. Agar uni sal kattaroq jonzot bezovta qilsa, masalan, sansar unda u zudlik bilan qochib qolgani ma'qulroqdir. Chunki bo'rsiqning sabr toqati uncha keng bo'lmay, agar bosqinchi uning iniga kirishga jur'at etsa, oqibatlari mana bunday bo'ladi.